Assalomu alaykum hammaga, hurmatli Shavot Avto kanali obunachilar, do'stlar. Bugun navbatdagi reklamamiz 9 fevral kunisi Tico bo'ladi. 2001 yilda ishlab chiqarilgan, holati чётко ekan, do'stlar. Bu yana bu yana haydab ko'rdik, holati zo'r. Sizlar ham kelib bemalol haydab, tekshirib, keyin xarid qilsangiz bo'ladi. Do'stlar, 2001 yil, narxini oldindan aytib o'taman. 18 million so'm, ozgina kelishib beramiz. Чётко holatda. Kelasizlar, haydab tekshirib olaverasizlar. 4 tona paket balon ham qo'yilgan ekan. Hozir videoda ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin, holati zo'r, balon holatlari ham yana 4 dona paketidan balon qo'yilgan. Salon holatlari ham zo'r. Ilik turibdi ekan, hozir yaqindan nasib ko'rsataman. Kamchiligi yo'q, bemalol olib haydasangizlar bo'ladi. Mana. 239 ming kilometr yurgan ekan. Xohlasangiz generalni beramiz, xohlasangiz оформить qilib ketishingiz mumkin. Oynalari knopkada tushib chiqadi ekan, aldi orqasi ручной мясорубка bo'ladi. Yana 2001 yil, motor holatlari zo'r, 1 gram оптол yemaydi, motorlari yaxshi holatda, soz holatda turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, do'stlar, videoni Tico izlaganlar tashlab qo'yamiz, ekranda pastda nomer turadi, bemalol bog'lansangiz bo'ladi. 18 million so'm, salgina kelishib beramiz.